Pyonsan maktabining biologiya o'qituvchisi Li Pyonchan o'g'lini jasur yigitga aylantirish uchun sichqonlarni testosteronidan oladi va o'g'lining tomiriga yuboradi. Buning natijasida zombi degan dahshatli virus paydo bo'ladi. Barchaga assalomu alaykum. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga biz o'likmiz serialini taqdim etamiz. Tomga vertolyot qo'nib, Cholsu yoniga askarlar keladi va yana tirik qolganlar bormi deb so'raydi. Cholsu eshik orqasida sinfdoshlari borligini bilsa ham, askarga mendan boshqa omon qolgan yo'q deb javob beradi. Shunda askarlar uni vertolyotga chiqarib o'zlari bilan olib ketishadi. Tom eshigini ocha olmayotgan o'quvchilar yoniga zombi kelmasligi uchun chiqunsan bilan suxyok zombilarning yo'lini to'sayotgandi. O'sha onda Gvinam kelib qoladi va chiqunsanni ura ketadi. Shunda Namra kelib, Gvinamni pastga otib yuboradi. Bu vaqtda Yonji o'zining azobli xotiralari shu maktab bilan taalluqli bo'lganligi sabab maktabga o't qo'yadi va o'zi velosipedda qochib ketadi. Maktabning olovga qarshi tizimi ishlab ketadi. Shu sabab tom eshigi ochilib qoladi. O'quvchilar tomga chiqib, vertolyotning orqasidan baqirishadi. Lekin askarlar ularni ko'rmaydi. Gvinam tom eshigini orqasidan bir necha bor zarba beradi. Qo'li singach, orqasiga qaytib ketadi. Suxyok Gvinamni hali ham tirik ekanligidan hayratdaligini aytadi. Shunda Chixunsan u o'lmas odamga aylangan deb gapiradi. O'quvchilar katta qilib sos yozuvini yozishadi va yordam kelishini kutib, o'tin yoqishga harakat qilishadi. Shunda Namra cho'ntagidan jajgalkani olib, ularga beradi va sigaret chekishini tan oladi. Politsiyachi Jeyk va qo'riqchi avtobusda ketayotganlarida Yonjini urib yuborishadi. Jeyk qizga yordam berish uchun borganida askarlar guruhi kelib, ularni karantin lageriga olib ketadi. Harri dugonasiga kamondan o'q uzishni o'rgatadi. Ular qalin do'stga aylanishgandi. Tomdagi o'quvchilardan biri Tisu yaxshigina qo'shiq kuylay olardi. Shu sabab ruhan sinib qolgan sinfdoshlariga ajoyib qo'shiq kuylab beradi. Shundan keyin Tisu Ujinning singlisi kamonchi qiz Harini sevishini tan oladi. Bu vaqtda Nayon tashqariga chiqadi va kamerani oladi. Shunda zombilar unga hujum qiladi. Qiz yana o'z xonasiga berkinib oladi va do'stlarini videosini ko'rib, ingliz tili o'qituvchisi uni qutqaraman deb halok bo'lganligini eslaydi. Shunda qiz sumkasiga ichimlik va yeydigan narsalarni solib, do'stlarini yoniga tomga chiqmoqchi bo'ladi. U endi xonadan chiqqanida uning yoniga Gvinam keladi va qizni yeb tashlaydi. Tomda Chixunsan Onchoni sevishini tan oladi. Onchi esa bu gaplardan xafa bo'lib ketib yuboradi. Chixunsan qizni yoniga borib, "Meni sevishga majbur emassan" deydi. Qiz esa, "Men shunchaki san bilan do'st edim" deb yig'laydi. Shunda Gvinam yong'ir tarnoviga osilib tomga chiqadi va Onchon yoniga tushadi. Shunda Chixunsan darhol Gvinamni yoniga qarab yuguradi. Gvinam Chixunsanni yerga yotqizib, ko'zini o'yib olmoqchi bo'ladi. Boshqa o'quvchilar kelib, Gvinamni to'xtatmoqchi bo'ladi, lekin super kuchga ega bo'lgan Gvinamga ularni kuchi yetmaydi. Shunda Namra kelib, uni yana bir bor yuqoridan tashlab yuboradi. Bu vaqtda Jeyk askarlarga zombilarni yo'q qilish uchun maktabdagi noutbukni olib kelishimiz kerak deb aytadi. Shunda general darhol askarlariga maktabga borib, noutbukni topib kelishlarini buyuradi. Yonji karantin lagerida Chixunsu bilan uchrashib qoladi. Qiz juda ham och qolganligini aytadi. Shunda Chixunsu o'z ovqatini qizga bermoqchi bo'ladi, lekin Yonji Chixunsuni tishlab tashlaydi. Bu vaqtda vertolyot o'quvchilar bor tomga askarlarni tushiradi. Askarlar o'quvchilarni tekshirib, ularni zombi emasligini biladi va "Sizlarni o'zimiz bilan olib ketamiz" deb aytadi. Kamonchilar guruhi tomdagi vertolyotni ko'rib, ular tomon harakatlana boshlaydi. Bu vaqtda 3ta askarlar maktab ichiga kirib, professor Lini noutbukini qidirishadi. Uni topib, yana tomga qaytib chiqishadi. O'quvchilarni vertolyotga olib chiqishmoqchi bo'lishadi. Bu vaqtda Yonji Chixunsuni karantin zonasida yeb tashlayotgandi. Doktorlar generalga bu qizni zombi ekanligini bilib bo'lmas ekan deydi. Shunda general vertolyotga chiqayotgan o'quvchilarni ichida ham bunday zombi bo'lishi mumkin deb o'ylab, askarlarga darhol o'quvchilarni o'sha yerda tashlab, o'zlari qaytib kelishlarini buyuradi.
Agar o'quvchilar bunga qarshilik qilsa, otib tashlashlarini aytib ogohlantiradi. Birinchi qizni vertolyotga olib chiqishayotganda, uni darhol pastga qaytarishadi.